Akajon, bizda 10 minglik, akajon, добавка lar, qo'shandalar, to'yonalar, bonuslar, oshna og'ayni, qarindosh urug', bojalar, nevara, chevara, yevara ichi, akajon. 200 mana, aka. To'ydan keyin qo'yasiz, kuyovni oldiga, haymi? 10 ming. Hozir 1 minut, aka. Akajon, bizda 10 minglik, akajon, 1 kishi, 2 kishi, 3 kishi, 4 kishi, 5 kishi, 6 kishi, 7 kishi, 8 kishi, necha kishisizlar? Siz ham beravering. Necha kishisizlar, odam sonini ayting. 20 kishidan. Akajon, bizdan bonus bor. Ehtiyot qilasiz, akajon. Bundan qo'y. Mirishkoringlar. Men yana 5 ming bering. Tugab qoldi bo'lmasa. Akajon, to'xtab turinglar ekan. Aka, 5 minut sabr qilinglar, состояние нормально ketsa aytasiz, akajon. Akajon, добавка si, добавка si, добавка si, добавка si, добавка si, добавка. Ichlaringga qaysi birlaringga Bundan 5 mingni bering. Kuchli shamollash bor ekanda, aka bu. Mandadan shu. Bo'l. Aka, biz 5lik kuyovlar ketdi mana. Mana aka. Aka, man. Yo'q, 10 minglik. Aka, shu o'rtachasidan добавка si, добавка si, добавка si, bizdan bonuslar. Degan bilan yiqitib tashlayapti. Aka, siz ham ehtiyot bo'ling, aka. Yo, shogird jo'natayapti, 2 minut orqangizdan yuradi, состояние normal bo'lsa qaytadi. Bo'ladi. Aka, ana shu 5 minglik semechka, aka, butun hayotingizni o'zgartirib yuboradi. Turtki bo'lasiz shu, aka. Kelajakka buyuk-buyuk odamlar sizdan intervyu olsa, ana shu semechka o'z orqasidan o'zgarganman. Men bemalol qo'rqmay aytavering. 10 mingni bering, 10 ming bering. Akajon, добавка si, добавка si, добавка si, bonuslar. Akajon, Aka, mana 10 mingga bering. Bo'ldi, buni qo'ying. 5 ming oladi. Assalomu alaykum. Aka, necha 10 ming? ming bering bizga. Yo'q, 10 minglik, sizlar tayyor emassizlar. 15 ming chaqdik. Yana bering. Добавка si, добавка si, добавка si. 15 ming chaqdik ham. Uygami? Bo'ldi, bo'ldi. Voy, To'y bor, to'y, to'y, to'yga 10 minglik to'yga. Kuyovimi bo'ldi? Aka, o'tirib qoldi, bo'ldi, yo'q bo'ldi. Yo'q. Aka, 10 minglik, aka, добавка si, добавка si, добавка si, добавка si, добавка si, добавка si, sizdan bonuslar. Ehtiyot bo'linglar, Xudo shifo bersin, akajon. 5 minglik qaysi, akajon? Bo'ldi. Menda pastda, menda pastda. Nima bu bizda to'g'ri payt? Aka, aka, to'y sizdan. Akajon, ehtiyot bo'lasiz, aka. 5 minglik, aka, qaysi o'rdan bo'lsa, akajon? Sho'rdan o'rtachasidan. Og'abek.